Assalomu alaykum. Uzcrypt Airdrop a'zolari. Bugun sizlar bilan har kun 2 dollar avtomatik tarzda daromad olish haqida gaplashayotamiz. Sizga hech narsa qilmaysiz, shunchaki 5 ta zildirni bajarish orqali siz avtomatik pul ishlab olishingiz mumkin bo'ladi. Demak, do'stlar, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Bugungi videomiz haqida qisqacha ma'lumotlarni berishni boshlaymiz. Xo'sh, do'stlar, veb-saytimiz nomi Sun 100 deb hisoblanadi, ya'ni tezda pul kriptovalyutasini ishlab olishimiz mumkin investitsiya orqali albatta. Yo'q, bu yerda birinchi qatorda elektron pochtamiz kiritamiz, bu yerda login parolimiz kiritamiz va yana tasdiqlaymiz. Va shundan so'ng tranzaksion parolimizni kiritamiz, ya'ni pul chiqarish parolimizni kiritishimiz kerak bo'ladi bu yerda. Yo'q, bu yerda esa referral kod albatta ushbu kod bo'lishi kerak, video ostida ro'yxatdan uchun havola bo'ladi. Ushbu kod orqali ro'yxatdan o'tishingiz mumkin bo'ladi. Yo'q, bu yerda esa Telegram usernamingizni yozasiz va ro'yxatdan o'tish tugmasini tasdiqlaysiz bo'ldi. Xohlasangiz siz ilovani yuklab olishingiz ham mumkin allaqachon. Hozir esa men allaqachon ro'yxatdan o'tib bo'lganman, hisobli hisobimni login qilib ko'raman. Yo'q, mana men hisobimga allaqachon kirdim. Bu yerda men hisobimda 70 dollar pul bor. Bu yerda endi VIP 1 darajani sotib olishga harakat olib bo'lganman, ochiqroq aytsak. Endi do'stlar, bu yerda qanaqa qilib daromad olish haqida gaplashib o'tsak, mana bu yerda zadaniyalar har kun beriladi. Yo'q, asosiy bo'limga o'tgan paytimizda biz mana VIP 1 degan tugman bosamiz, o'zimizning VIP 1 darajamiz, undan ustun bizga zadaniyalar chiqadi mana shu yerda. Biz mana shu zadaniyalarni sotib olib, sotish orqali biz foyda olamiz mana. Biz tasdiqlaymiz buni. Xuddi shunday tarzda biz 5 marta savdo qilishimiz kerak bo'ladi. Xo'sh, biz ham zadaniyamiz tugadi. Endi biz asosiy balans ko'ytamiz. Biz 5 ta zadaniya bajardik. 1.850 sent miqdorda dollarda pul ishlab oldik. Xo'sh, mana bu yerda biz depoz qilishimiz mumkin, ya'ni VIP 1 daraja uchun VIP 1 bilan tanishtirib o'tmoqchiman. VIP 1 daraja uchun 5 ta zadaniya va kunlik har bir ta zadaniya uchun 0.38 sent zadaniya olasiz. Xo'sh, ro'yxatdan o'tgan paytingizda barchangizga 55 dollar bonus qilib beriladi. Xo'sh, umumiy kunlik daromadingiz 1.87 hisoblanadi. Xo'sh, bu yer 3 oy davomida bizga xizmatlar bo'l nimamiz? VIP1imiz, keyin bizga VIP2 90 dollar qoladi. 55 dollar depozit bo'lsa-ki, biz bor yo'g'i 54 dollar depozit qilishimiz kerak bo'ladi bu yerda. Boshqa hech narsa qilishimiz kerak emas. Bundan tashqari bizga 3,5 oy kunlik ishlab beradi. Pulingizni kamida 20 kundan oshiqroq paytda chiqarib olasiz bu yerda, hech muammo yo'q. Bundan tashqari VIP 390 dollar kimga qaysi plan qulay bo'lsa-ki, o'shani o'ziga ma'qul ko'rib, depoz qilib ishlab olishi mumkin bo'ladi. Bu majburiy emas, har kim o'ziga bog'liq, chunki investitsiyada doimiy xavf-xatarlar mavjud bo'ladi. O'zimizda depoz qilish uchun esa recherga tugmasini bosamiz, ya'ni depoz tugmasini bosamiz. Xo'sh, mana bu hamyonga biz pul yuboramiz, ya'ni o'zimiz hamyonimiz shunday chiqadi, biz mana shu hamyonimizga pul yuboramiz. Qancha miqdor kerak bo'lsa-ki, hisobimizga 55 dollar bonus qilib bergan bo'ladi. O'zimiz so'rashimiz VIP 1 uchun 5 dollar depoz qilganman. O'sha uchun bu menga 70 dollar bo'ladi. 70 dollarga men hozir savdo qilib ishlayapman. Umumiy miqdorda o'shani 5 ta missiyani bajardim men. Endi biz qanaqa pul yechib olishni ko'rib o'tamiz. Withdraw degan tugman bosamiz. Xo'sh, bu yerda biz Withdraw uchun hamyon manzil qo'shishimiz kerak bo'ladi. Add Withdraw wallet. Bu yerda TK20 hamyonimiz, bu yerda esa biz o'zi hamyonimizni kiritamiz. Xo'sh, mana biz hamyonimizni kiritdik. Endi biz transaction parolimizni kiritishimiz kerak bo'ladi. Kiritganimizdan so'ng submit degan tugman bosib tasdiqlaymiz. Bo'ldi. Hamyon manzilimizni qo'shib bo'ldik. Endi biz pul chiqarish uchun ushbu hamyonimizdan foydalanamiz. Bu yerda biz Withdraw metodda hamyonimiz manzilini tanlaymiz. Mana bu yerda esa payment password, ya'ni parolimizni kiritamiz. Hozir bizning hisobimizda 1.875 bor. Biz mana shu miqdorni kiritamiz. Shundan so'ng submit degan tugmani bosamiz, bo'ldi. Biz pul chiqarishga qo'ydik. Videoning oxirida pul kelib tushgandan so'ng davom ettiramiz. Xo'sh, bu yerda boshqa nima bor? Ya'ni jamoamizda referral kodlarimiz orqali do'stlarga taklif qilish orqali bizning daromad olishimiz mumkin. Ushbu kodni do'stlarga taklif etasiz. Birinchi jamoa A jamoa, B jamoa, S jamoalar mavjud. Birinchi A jamoa 10% sizga komissiya keltiradi. Ya'ni bu jamoadan 10% olasiz. B jamoadan 3%, bonusdan esa 1% jamoadan daromad olishingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, bu barchasi sizni do'stlaringiz taklif qilishi yoki qilmasligingizga bog'liq. Komplet bo'limda siz bajargan vazifalar ko'rsatiladi. Bundan tashqari bu yerda support bo'limi orqali mana bu yer bosgan paytingizda bu esa sizga har qanday muammolar bo'yicha yordam beruvchi admin hisoblanadi. Bu yerda muammolaringiz bo'yicha bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Mana bu yerdagi komissiya daromadlarini olayotganlar va pul chiqarayotganlarni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda hamma deyarli bor. Imkon qadar bu yerda tezroq ishlab qolish kerak, chunki ushbu veb sayt qancha vaqt ishlashini men bilmayman, lekin yaxshigina daromad olish imkoniyati hozirda mavjud bu veb saytdan. Xo'sh, biz endi
transaction kuramiz. Qani pul bizning hisobimizga kelib tushdimi? Suitcase deb aytibdi. Ya'ni pul bizning hisobimizga borib tushganmiz. Endi balansimizni tekshiramiz. Bizning balansimiz hali kelib tushmagan ekan, lekin mana 7.7 oldingi veb-saytdan biz pul chiqarganmiz. Ya'ni 7.7 dollar har kuni chiqaramiz pul. 1.4 dollardan biz kuniga pul chiqaramiz ushbu veb-saytdan har xil miqdorlarda. Xo'sh do'stlar, men ushbu KKK Like veb-saytini ham sizlarga tavsiya qilaman. Ushbu veb-saytdan biz har kuni pul ishlab olamiz. Bugun ko'rishlaringiz mumkin. Transaction detallarida biz har kuni pul chiqarganlarimiz mavjud mana. Ya'ni har kuni pul chiqaramiz. Bugun 7.70 dollar pul chiqardik. Undan oldin esa 6.72. Buni ham jonli tarzda to'liq azo qilib berganmiz. Bu yerda ham yaxshigina pul ishlab olish imkoniyati mavjud. Kimgadir qiziq bo'lsa, bemalol ishlash mumkin. Hozirda menda yana 2.90 bor ekan. Bu kuniga bir martagina pul chiqarish, ya'ni 1.5 borga. Faqat bo'lsa kuniga bir marta bu yerlardan pul chiqarish mumkin. Oldingi veb-saytda ham xuddi shunday. Tem, ya'ni jamoa orqali sizlar do'stlaringizga taklif qilish orqali ham daromad olishlaringiz mumkin bo'ladi bu yerda. Xo'sh, VIP darajasi ham bu yerda farq qiladi. Bu yerda faqat 90 dollar bonus qilib beriladi. Mana 150 dollar VIP 2 1.300 dollardan har birisi oldingi 6.5 dollardan kuniga ishlaydi. U veb-saytdan 2 barobar kam pul to'laydi. Ko'p to'laydi bu sayt, u esa kam to'laydi bundan. Juda ham yaxshi veb-saytlar. Xo'sh, mana do'stlar, 1.88 bizning hisobimizga pul kelib tushdi. Men ko'rishlaringiz mumkin, 12.45 da balansimizga kelib tushdi. Veb-sayt demak, to'lovdi. Bemalol ishlab olishingiz mumkin veb-saytdan pul. Yana qancha vaqt ishlash noma'lum, lekin investitsiya qilish yoki qilmaslik bu sizning o'zingizga bog'liq. Bu faqat tavsiya beramiz, xolos. Demak, bugungi mavzuimiz shu haqda edi. Agar sizga qiziqarli bo'lgan bo'lsa, demak, do'stlar, kanalimizga obuna qo'yishni unutmanglar. Xayr, salomat bo'ling.